Assalomu alaykum, jurnalist va kanaliga xush kelibsiz. Samarqandda tug'ilgan ikki boshli chaqaloqdan uning oilasi voz kechdi. Samarqand viloyatida 2020 yil 27-iyun kuni ikki boshli chaqaloq dunyoga kelgan haqida xabar bergan edik. Ayni paytda ma'lum bo'lishicha ushbu chaqaloqdan uning oila a'zolari voz kechgan. Ma'lum bo'lishicha egizaklar ona qorinda bo'lgan vaqt 16 haftaligida ularning ayni shunday holatda ekani shifokorlar tomonidan aytilgan. Ammo oilaning kattasi tug'ilgan bolalarning bobosi ularni vaqtidan oldin olib tashlashga rozi bo'lmagan. Shifokorlar bolani ikki boshli bo'lib tug'iladi degani ularni olib tashlashga men rozi bo'lmagan edim. Sog'lom tug'ilsa-chi, uvoliga qolamiz degan edim deb izoh beradi bobo. Ammo dastur muxbiri bilan suhbat davomida oila boladan hozir voz kechayotgani, ularni uyiga olib ketishga sharoit yo'qligini aytgan.